Assalomu alaykum, mana hurmatli do'stlar, sekin Gulistondan peshkom. Va bu yoqqa qarab, o'ngga qarab burilib. Qayerda deb o'ylaysizlar? Oq machit. Gulistonning oq machiti. Katta machit, bu yog'iga ham tushiryapti, mana здание. Ish ketyapti. Asrga успеть qilmadim, пешком kelyapman. Mana shu мост, ikkinchi мост tagidan hali katta мост, 20 talik yonida. Ya, shaharga kirish мост i 20 talik debman. Shu yerdan пешком asrdan kech qoldik. Xudoni o'zi kechirsin deb. Fontanlar damda olib yotibdi keyingi yilgacha. Kirib, xudo xohlasa, 4 rakat namozni o'qib chiqamizda. Chiroylida. Keyin namoz o'qigan.